Soat 9 bo'ldi, 21. Mana rayhon ko'chatlari 1000 so'mdan bir donasi. Ham bu gulla ham 1000 so'mdan ekan. Agar yashu olsanglar, 15 ming so'mdan bo'lar ekan bir yashigi. Mana bu chiroyli gulla bo'lsa 1700 so'mdan ekan. Bir yashuda 50 ta bor ekan, 85 ming so'm bo'lar ekan bir yashigi. Pomidor bor. Nechi pul pomidor? 2000 so'mdan yashiga 1,5 ming so'm. Mana болгарский. Bulachi garmdorimi? Nechi puldan bular? Ha, hamma stakanchilar narxi bir xil оптом ga. Mana bu atirgullarni qaranglar. 450 ming so'mdan ekan, mana shu bo'yin baravar. Mana bularichi chiroylilari. Mana bulari 650 ming ekan. Mana shu chiroyli gullar bir donasi 8 ming so'mdan ekan. Mana bu chiroyli gullar 2 ming so'mdan ekan. Kechki mahal 9 dan kelsanglar to ertalabgacha Chorsu bozorida оптом gullar sotilyapti. 1600 dan ekan mana shu chiroyli gullar. Mana bu gullarni qaranglar. 8000 so'mdan ekan. Bularning chiroyliligini qaranglar. Gullarni qaranglar, xilma-xilligini bularni. Video manfaatli bo'lgan bo'lsa, yaqinlarga ham ulashib qo'yinglar. Bitta anaqadan gumbillatasizlar bosib. Ya o'zi demoqchiman. Joninglar sog' bo'lsin, xayr.